Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Said Akbar hoji ota siz bo'lasizmi? Ha. Yaxshimisiz, salomatmisiz? Bezovta qilib qo'ymadikmi sizni? Tushunmadim. Bezovta qilib qo'ymadikmi sizni? Yo'q. Ayni damda kutilmagan qo'ng'iroqlar dasturi orqali siz bilan bog'landik. Dasturimizga farzand ne'matingiz, kenja qizingiz Irodaxon nomlaridan sizga atalgan samimiy niyatlar, dilnomalar yetib kelgan ekan. Ijozat bersangiz, mana shu dilbandingizda sizga atalgan ezgu niyatlarni, tildan chiqqan dilnomalarni Alloh qodir qilguncha yetkazib bersak. Maylimi, otajon? Ha, o'qing. Assalomu alaykum qadrbaland qadrdonim, qadrli insonim. Xonadonimiz ustuni, chirog'i bo'lgan, hamisha bizni qo'llaguvchi, doimo yonimizda turguvchi aziz va mehribonim otajonim. Bugun sizga ayta olmagan, ammo aytishni xohlagan gaplarimni shu loyiha orqali siz tomon yo'llamoqdaman. Otajonim, sizni juda ham yaxshi ko'raman. Sizdek mehribon insonni bizga ota etib saylagani uchun Allohimdan cheksiz minnatdorman. Garchi buni har doim ham ayta olmagan bo'lsam-da, sizdek otam borligidan, sizning farzandingiz ekanligimdan hamisha faxrlanaman. Onajonim ikkingizga Allohimdan uzoq umr, sihat salomatlik tilayman. Doimo bir farzandlaringiz baxtiga bor bo'linglar ilohim. Dunyo turguncha turing otajonim. 90-100 yoshlarda ham davralar to'g'rida bizlarni duolar qilib, yaxshi kunlarimizda bizlarga bosh bo'lib yuringlar deyman. Bizlarga bergan tarbiyangiz, barcha mehnatlaringiz uchun Allohim sizlarni ikki dunyo saodati bilan siylasin. Doimo aziz boshingiz omon bo'lsin. Nurli ko'zlaringiz namni, issiq yuzlaringiz g'amni ko'rmasin. Hamisha farzandlaringiz, nabiralaringizni rohatini, kamolini ko'rib yuring. Qalbim qo'rida, yuragimning to'rida siz otajonim. Barchasi uchun tashakkurlarim bo'lsin. Allohim o'z panohida asrasin. Qishlarini sindirgan ko'klam yoz bo'lay, dillarni xush etgan dilbar soz bo'lay. Men uchun dunyoda eng ulug' inson otamning poyiga poyandoz bo'lay deya mana shunday chiroyli nomalarni yo'llab qolgan ekanlar. Ha, rahmat qizim. Umringiz uzoq bo'lsin, Nurijonlardan kasb-koringizda baraka topinglar. Erkatoy qizimiz umri uzoq bo'lsin, bolalariga bosh bo'lsin, qo'sha qarisin, baxtli, saodatli bo'lsin. Mana yangi yil yaqinlashib kelyapti. Yangi yillar muborak bo'lsin. Yangi yilda yana ham ko'proq muvaffaqiyatlarga erishsin. Rizq nasibalari hamisha baland bo'lsin. Albatta biz ham mana shunday samimiy dil istaklarga qo'shilib qolamiz. Ilohim mana shunday yaqinlar ardog'ida bo'lmoqlikdan aslo charchamang deymiz. Rahmat. Izlarimni poylab yurgan qadam bor, baxtimni ko'rolmas qancha odam bor. Otasini davrida boy deganlar, men otamdan boyman chunki otam bor. Izlarimni poylab yurgan qadam bor, baxtimni ko'rolmas qancha odam bor. Otasini davrida boy deganlar, men otamdan boyman chunki otam bor. Yuviladi yurakdagi armonlar, nafasidan uf uradi rayhonlar. G'iybat qilsa qilaversin yomonlar, men otamdan boyman chunki otam bor. Yuviladi yurakdagi armonlar, nafasidan uf uradi rayhonlar. G'iybat qilsa qilaversin yomonlar, men otamdan boyman chunki otam bor. Yetib borar qay cho'qqini ko'zlasa, hikmat yog'ar yuzlaridan so'zlasa. Dushmanlarim tirnoqdan kir izlasa, men otamdan boyman chunki otam bor. O'g'lim bor deb ko'ksin kerib yursin-da, Mehnatlarin rohatini ko'rsin-da. Onam bilan birga davron sursin-da. Men otamdan boyman chunki otam bor. Birodarim, davring kelsa surib qo'y. G'ururlanib ko'ksingga bir urib qo'y. Davlat pulda emasligin ko'rib qo'y. Men otamdan boyman chunki otam bor. Birodarim, davring kelsa surib qo'y. G'ururlanib ko'ksingga bir urib qo'y. Davlat pulda emasligin ko'rib qo'y. Men otamdan boyman chunki otam bor. Izlarimni poylab yurgan qadam bor. Baxtimni ko'rolmas qancha odam bor. Otasini davrida boy deganlar. Men otamdan boyman chunki otam bor.